U yerga o'tirish mumkin emas. Men shu yerda o'tiraveraman. Yoqmasa ayt, ketaveraman. Ha. Yo'qol. Dada. Aybi nima edi uni? Nima edi aybi? Ana u sinib ketayotgan o'rindiqqa o'tirganim, oyim shu joyini o'sha odamga tayyorlab o'tirasiz. Tushuning, kelmaydi u, kelmaydi. Biror marta ko'rmadik o'sha do'stingizni. Alisher, to'xta! Do'stim, uyimni to'g'rida sen o'tirasan deganding. Sen o'tirasan. O'tirolmayman u do'stim. Bekka, sendan boshqa hech kim o'tirmaydi u o'ringa, gapimga ishon. Biz undan ayrilib qoldik. Sen meni o'g'limdan ayirding. Bolam endi qancha vaqtda o'ziga keladi? Ko'p xavotir olmang. Yaqin orada hushiga keladi. Agar bolamni birov izlab keladigan bo'lsa, nima deyishingizni kelishdik. Ha, eshitdik. Bolam o'ziga kelishi bilan darrov Germaniyaga olib ketaman. Obbo, yana qancha aytaman men senlarga? Bu joyga o'tirib bo'lmaydi. Menga ham bo'lmaydimi? Gidilmez, yağmurlarda gidilmez aslında, hiç gidilmez. Beka, Gidilmez, Beka. gidilmez, yağmurlarda gidilmez.